gapirishiyam yorvoradigan bolalar haqida. Nima gap aytmisanlar? Voy, o'rtoq Turkiya kayf ishon dengizi bo'yi, o'rtoq shunaqa toza havo, dars telefonimni unutib yubordim ishonga. Temur telefondan mashinani ko'targan dengizdasan. Menga bochka ustiroq olaman. Bochkaga chiqqan bo'lardim salla bilan mantiq kelgandan ko'ra. Voy, ovqati boru, sarma beyti, Adana kebab, o'zbek ovqatlarini unutib yubordim ishonasanmi? Timur, yur Turkiyadamiz. Ko'chaga chiqib danarmi u bu narsa yeylik? Uka, men bu qozon kabob tayyorlayman, Turkiyaning lubbo ovqati dam oladi, shundaymi? Gassinsa qanaqa ekan? Lekin gassinsadan xabarim yo'q-da, chunki biz pastda gassinsada o'tirmadi, o'tdi-bo'tdi yurganmiz. Endi Istanbulni polni aylantirib tashladi-da. Timur, tura, Turkiya TikTok ko'rgan kelmagansan-ku, tur, yur aylanamiz. Havoni qara. Qara, 5 gradus sovuq, yomg'ir yog'yotibdi. Yotsalaring bo'lmaydimi, gassinsada kayf qilib? Abror, bu yerda qizlar bormi?